Rassom Ikrom Alesinema o'z ishini boshlaydi. Demak, bugun Alisher Zokirovning bir savol bor taronasi uchun maxsus klip syomka jarayonlari boshlandi. Zohirjon Nurmatov, bosh rejissyor Ikrom Ali, g'oya muallifi esa Dilafruz Ali, bosh operator Ali Said, ikkinchi rejissyor esa Suhrob Kenjayev. Azizlar, shu qatorda ikkinchi operator Doniyor Odilov va kartina direktori esa Aziz Abidov. Grim ustasi esa Aziza Ziya Muhammedova. Azizlar, bugun syomka jarayonlari juda ham qizg'in boshlandi. Biz sizlar birgalikda hozir buni alohida kuzatamiz. Va aktyorlarimiz bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Sevara Soliyeva hamda mahoratli aktyorimiz Asror Hamidov. Kichkina aktyorchamiz esa Ali Zokirov. Syomka jarayonlari qanday bo'lyapti? Umuman bu klip haqida umumiy tafsilotlar bilmoqchimisiz? Unda biz bilan birgalikda orqada. Davom ettiramiz. Yonimizda esa prodyuser Zohirjon Nurmatov. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qalay? Yaxshi, rahmat. Endi sizning ismingizda nafaqat Alisher Zokirov, balki Jasur Mavlonov ham. Ya'ni ikki ajoyib san'atkorda yetkazib berish va ularni olib chiqish umuman harakatlar hammasini qo'shganda, hammasi charchamaslik mumkin. Menimcha Einstein ham charchashga ulgurgan bo'lardi. Albatta, to'g'ri aytasiz. Endi har bir inson o'zini kasbini chin ko'ngildan yoqtirib, o'zi qilayotgan ishdan o'zi rohatlanib ishlasa, albatta charchoqlar ham bilinmaydi deb o'ylayman. Menimcha shunaqa. Charchoqlar bo'layotgan paytda mahsulotingiz yaxshi chiqqanidan keyin ana shu menimcha charchoqlar chiqib ketadi. Albatta shunaqa. Eshitilgan qarsaklar, fikrlar nafaqat ularga, balki sizga ko'proq ta'sir qilsa kerak, chunki sababi siz ham mana shu mahsulotlar tepasidasiz. Endi bugungi qo'shiq va bugungi klipga to'xtaladigan bo'lsak, qo'shiq haqida keling birinchi suhbatlashaylik. Qo'shiqqa qanday qaraysiz? Qo'shiq juda yaxshi bo'lgan. Xudo xolasa shu Alisher Zokirov o'zini muxlislari havola qilamiz.
eshitib ko'rib, tinglab o'zlari baho berishadi. Ancha yoqadi. Asosan o'rta yosh va katta yosh auditoriyaga moslashtirilgan. So'zi Mirzo Karim O'zbekistonning oldi shoirlaridan Mirzo Karimga tegishli bir yillikcha she'rdan o'zim tanlab olganman. Alisher o'zi bastalagan aranjirovkasi shu O'zbekistonning eng nomerali aranjirovchisi Jasur akamiz bilan qilgan. Mana endi klipni ham Kromali o'rtog'imiz surat qilmoqda. Shu endi yaxshi, bu haqida qisqa ma'lumot olamiz, sababi hammasini aytib qo'ysam, men shu tomoshabinlarga keyingi qiziqarli jarayonlar qolmaydi. Bundan bitta oldingi qo'shiq va klip parcha-parcha bu barcha sotsialni sentimizmi, barcha ijtimoiy tarmoqlarda va qolaversa har bir qaysi kanalga aytmaymiz, har bir kanallarni joylashtirgan va unga fikringizni bildiring deganda muxlislar u yerdagi kommentariyalarda negativ fikrlar 100%dan 1.5%. Demak, Malikam taronasidan so'nggi parcha-parcha taronasi va uni surat, unga suratga olingan klip juda ham yaxshi natijaga erishdilar bundan. Bu parcha-parchalar shu natijaga erishishini hech bir o'ylaganmidingiz yo? Albatta, endi har bir komanda, har bir media qilayotgan mahsulotini yaxshi natijaga erishsin, yaxshi rezultat bersin deb yaxshi niyat bilan ish qiladi. Jumladan biz ham shunaqangi bir yaxshi niyat bilan ish qilganmiz. Sababi bu bu narsa Alisher o'zi ijodkor, faqat Alisherni o'zi bilan bitmagan narsa. Sababi o'zim jamoani yig'dim, Azik o'rtog'imiz ideya qildi. Zohid Rizayev, Ummondagi Zohid, Zohid, Alisher barcha birgalikda hammasini bitta joyga jumlab bir yoqdan bosh chiqarib, stilistikalar Zohidki, Azik, Alisher hammasi bir jumlashib bir qanaqangidir yoshlar uchun ma'qul narsa bo'ldi deb o'ylayman. Yaxshi rezultat bo'ldi. Ko'p saytlarda, radiolarda, pash televideniyalarda, hit paradlarda ko'p birinchi o'rinni olibdi mana. Bundan xursandmiz. Yaxshi, jamoa ahil. Jamoa ahilligi nimada? Sizlarga nafaqat san jamoalar. Sizlar jamoalarga vaqtinchalik deylik, televizionga jarayonlarda, qandaydir jarayonlarda siz jamoangiz bilan birga ishlaydigan odam nima uchun charchab kelib tabassumidan chiqib ketadi? U qanaqa jamoa yo? Nimasidir bormi uni? Yo, mana eskicha qilingan bu jamoa qandaydir bir kayfiyatda, pozitivda hamma. Nimaga sizlar umuman charchamaysizlar? Shu asosan hammamiz bir-birimizni fikrimizni qo'llab-quvvatlaymiz. Bir yoqadan bosh chiqaramiz. Endi hamma aravani har yoqqa tortsa ish yurmaydi. Shuning uchun biz oldindan o'zimiz ishimizni rejalashtirib, planlashtirib, shunaqangi bir o'zimizni kelishuvimiz, dogovorimiz bor. Shu bo'yicha ishlaymiz. Shunga rezultat bo'libdi. Ham shunday ishlaganimiz natijasini o'zimiz ko'ribdi va to'g'ri yo'ldaligimizni his qilib, ishda harakatdamiz. Endi keyingi, ya'ni so'nggi savollarimizdan biri, biz juda ham yaxshi bilamiz, jiddiy mavzularga ko'proq qo'yasiz. Sababi umuman komandangizga shuni tavsiya qilasiz, shu tinglovchi bir nima olsin, quloqda eshitsin va bir qandaydir xulosaga kelsin, hayotiga qandaydir yordam beraylik degan yo'llar asosida ish yuritasiz. Sababi ikkita san'atkoringiz ham mana shu jiddiy yo'lda o'z faoliyatini davom ettiradi. Qachon yumor yo'nalish ham bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi, xudo xolasa. Endi yoshlar uchun ham qo'shiqlar bo'libdi, mana tarbiyaviy ahamiyatga ega narsalar bo'libdi. Chin do'st, do'stlar uchun ona, ota, vatan haqida yaxshi har bir temalarda o'zimizni sinab ko'ribdi. Endi kelajakda planlarimiz albatta shu narsa ham bor. Komediya yo'llar ham bir oz albatta. Shu ham mo'ljallaganmiz. Endi juda ko'p narsa mahsulot tayyorlangan. Hammasini birdan berib yuborib bo'lmaydi. O'zimiz strategiyamiz bor, shu bo'yicha etap-etap hammasi. Har bir mahsulotingizni bitta-bitta, demak, dasturxonga joylashtirasiz. Uni, demak, tomoshabinlar yeb hazm bo'lgandan so'ng keyingi desertlaringizni taqdim. Albatta, hozir misol O'zbekistonda juda san'atkor ko'p va shunga qaramay barcha ijodkorlar tinimsiz harakatda. Har kuni premyeralar bor. Bitta san'atkor eng kami bir oy, bir yarim oyda bir yangilik chiqaribdi. Biz ham endi shu Alisher Zokirov har 15 kunda bittadan qo'shig'ini premyera qildi. Mana shunga biz hozir har 5 kunda qilishgan sharoitimiz bor. Chunki o'zimizga yarasha baza tayyorlab qo'yilgan, shu O'zbekistonning oldi bastakorlari, barchasi Nodirbek, Farhodbek, Shahboz, Hamdam,
o'zimiz Alisher o'zi bastakor, Jasurbek o'zi bastakor, bir 10ga yaqin bastakorlar, shoirlar, aranjirovchilar komandamizda bor va tinimsiz mahsulot chiqaradi, olamiz, tayyorlaymiz va shuni ketma-ketligini bir 15 kunda bir chiqarishga mo'ljalladik. Sababi u tarona chiqib premyera bo'lib quloqqa singgandan keyin ikkinchi mahsulot chiqadi degan plan qilganmiz. Har 15 kunda chiqibdi. Bu degani yiliga 24 ta narsa muxlislari Alisher Zokirovni, Alisher Zokirovdan yangilik eshitishadi. Tinglab o'z fikrlarini, izohlarini qoldirishadi. Juda ham yaxshi. Biz mazza qilib tomosha qilgan konsert. Yana qachon konsertlar rejalarda bor? Albatta, mana 2019 yilda konsert bo'ldi, juda muvaffaqiyatli bo'ldi. Bolalarning ham yuzi yorug' bo'ldi, biz ham xursand bo'ldik. Yaxshi natija bo'ldi bu narsa. Endi bu 2020 yilga tayyorgarlik boshlaganmiz. Hozir studiyada bolalar Cherizda bir haftada 3 kun Alisher, 3 kun Jasurbek, o'zimizning muzikantlarimiz bor 24 ta, 12 ta sostav Alisherda, 12 ta Jasurbekda o'zini repertuarini polni jonli ijroda konsert qo'yishga harakat qilganmiz va shu oson bo'lmas ekan bu narsa. Bu kurslarga boradi, vokalga boradi, polni repetitsiya jarayoni davom etmoqda. Vokaldan xabardor bo'lsalar ham, lekin izlanishdan to'xtash yo'q. Albatta. Yana ham kuchaymiz. Xalqlar do'stligi saroyida 4000 ta odam oldida hayajon bo'ladi va oldin jonli ijroda konsert qo'ymagan bolalar tan olish kerak. Kazmana 2019 da konsertimizda jonli ijro bo'ldi, 2 ta 3 tadan. Lekin polni 100% jonli ijro bo'lmadi. Endi o'zbek san'atida misol shu xalqlar do'stligida konsert beradigan san'atkorlarni 95% bilasizlar fonogrammada ijro qiladi. Biz shu 5%likka kirish o'zidan o'zi kirib qolmaydi. Shunga yarasha mehnat qilish kerak, ter to'kish kerak. Shu bosqichdamiz hozir biz, shunga harakatdamiz. Nega ko'p vaqtlarda Imorat Media va Ikrom Ali Sinema birgalikda ish o'tib qoladi? Bu yaqin do'stlikmi yoki mahsulotmi yoki qanday yana yo'llar? Bu narsani bekitish kerak yo'q. Bu narsa ochiq oydin muxlislar ko'rib turibdi. Biz barcha klipmeykerlar bilan pashti 10ga yaqin klipmeyker bilan ijod qildik. Bu do'stlik ham bor, qanchadir foiz. Drujba, drujba, slujba, slujba. Biz Rauf Nabiy bilan ishladik, Azamat Ahrorov bilan ishladik, Sanjar Matkarov juda ko'pchilik bilan ishladik. Sunnatbek bilan ishladi. Endi ko'pchilik bilan ishladi. Barchasidan xursandmiz. Endi bu do'stimiz bilan bu bolani komandasi yaxshi. Birinchidan, ikkinchidan o'zi kerak bo'lsa o'zi operator, o'zini sinisi juda yaxshi O'zbekiston oldi ssenaristi, o'zi rejissyor, o'zi montaj qiladi, o'zi bo'yaydi. Kuniga bilamiz, birla maslahatlashib, biz nima xohlayotganimizni bizni ishda oladi birinchi o'rinda. Hozir ko'pchilik insonlar eshitishi kam, gapirishi ko'p bo'lib ketgan. Shunga bu bola eshitadi va nima xohlayotganimizni biladi, shu narsani chiqarib beradi. Ustida o'zimiz o'tiramiz, montajlarda shunaqangi qulayliklari bor. Va bu bo'lgan kliplarni sirmas, mana muxlislar ko'rib turibdi, juda O'zbekistonda eng yaxshi rezultat bo'libdi. Prosmotri juda yaxshi. Misol uchun Malika ham yo parcha-parcha mana parcha-parcha qo'lganicha 3 kunda 2 kun 3 kunda 1 million bo'ldi prosmotri. Bu Alisher Zokirov o'zining kanalida, ya'ni Amrizanovda emas. Bu yaxshi rezultat. Shuning uchun biz ish hamkorlik qilamiz. Tushunarli. Demak, sizga xalaq bermaymiz. Ham bu yerda baqir chaqiribmiz. Biz oxiriga yetishin uchun biz sizlarni kuzatishda davom etamiz. Sizlarga esa faqat omad. Sog' bo'ling. Clear.
toplarda davom etamiz. Yonimizda esa ajoyib mahoratli, latofatli aktrisamiz Sevara Xon Soliyeva. Assalomu alaykum. Armay, charchamayapsizmi? Yo, yaxshi. Kayfiyatlar qalay? Zo'r. Qo'shiqni tinglaysizmi? Qaysi tinglaysiz? Tinglamadim. Ha, g'oyani shunchaki bildingiz. Ha, g'oyani bildim, chunki hali sal vaqt bo'lgan tinglashga. Xudo xolasi o'ylaymanki, qo'shiq hammaga manzur kelgandir va klip chiqqandan keyin undan-da hammaga yoqadi. Sevara Xonni ko'proq biz pozitiv, kayfiyatli kinofilmlarda ko'proq kuzatganmiz. Bu rolingiz qanday? Shunga yaqinmi yoki undan yiroqroqmi? Endi bu klipimizda boshida pozitiv emotsiyalarni ko'rsatamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi, lekin baribir ham hayotda ham olib qaraganda har xil sinovlar bo'ladi. Aynan shu klipda ham sinovli vaziyatlarni ko'rsatamiz. Tushunarli. Endi sizda menimcha 80% yaqin kinofilmlaringiz, ya'ni rol ijro etgan filmlaringiz pozitiv kayfiyatga ega. To'g'ri, ular tarbiya va qabiliyatga ega bo'ladi, albatta 100% bo'lsa kinoingiz shunday bo'lgan. Lekin asosan pozitiv kayfiyatli qizlar obrazini ko'proq yaratgansiz menimcha. Endi o'zim ham yaxshi ko'raman, pozitiv bo'lsa kayfiyatim ko'tariladi va qanaqadir pozitiv shu kinolarda rol ijro etsam menga osonroq deb o'ylayman. Lekin albatta dramali kinolarni ham yaxshi ko'raman, o'zim o'ynashim kerak deyman, lekin dramada o'ynaganda sal kuchim keyin tez charchib qolaman. Na, lekin pozitiv. Sizga qaysi hayotda Sevara Xon pozitiv insonmi yoki jiddiy inson? Bilasizmi, har xilman. Vaziyatga qarab, jo unaqa sinovli, jo sinovli emas, har xil vaziyat bo'ladi hayotda. Mas'uliyatli ish bo'lsa, unaqa jo pozitiv bo'lib o'tiraman, chunki darrov o'ylayman, voy qanaqa hal qilsa bo'lar ekan. Lekin ayniqsa ikkita farzandli bo'lganingizdan keyin pozitiv sar ketar ekan. Ha, demak, Sevara Xon ikki farzand onasi, ham ona, ham aktrisa. O'shanga qiyin ekan, shuning uchun bir xilda pozitiv ketib qolar ekan, asab kelar ekan. Endi misol uchun siz hozir ijro etayotgan rol personajingiz va siz qandaydir yaqinligingiz bormi? Bor, juda ham bor. Chunki aynan shu klipda homilador bo'laman. O'zim yaqinda farzandli bo'lganligim uchun homilador ayolni rolini ijro etish unchalik qiyin bo'lmadi, chunki haligacha esimda hamma og'riqlar va qiyinchiliklar. Shuning uchun menga juda ham yaqin bo'ldi hozirgi aynan shu shu rolni ijro etish. Keyin shu asosiz shu. Endi Alisher Zokirovga to'xtalamiz. Alisher Zokirov, siz uchun qanday xonanda? Hech kimga aytib o'tirmaymiz, kesib tashlashimiz ham shu joyda. U qanday xonanda? Mana men xursand bo'ldim, yaqinda shu kliplari chiqdi, parcha-parcha o'zim ham ko'rdim. Kliplari menga yoqdi juda ham. Ancha promotorga ega bo'ldi. Bu katta yutuq, chunki klip, ya'ni san'atkor qo'shig'i yoki klipi mashhur bo'lib ketsa, bu shu san'atkorim mehnatdan ancha singan. Albatta xursand bo'ladi. Men juda xursandman. Faqat ular uchun emas, har bir chiqqan san'atkor uchun. Umuman mashhur bo'lgan san'atkor ham ko'ramiz Instagram tarmog'ida klipim shuncha promotorga ega bo'ldi, xursand bo'ladi. Men ham xursand bo'laman, chunki tushunaman-da bu narsani. O'zim ham bu kino yoki agar qo'shiq chiqarsam, qo'shig'im shuncha promotorga ega bo'lsa, juda ham xursand bo'lardim. Insonligi yoqyapti. Mehnat samarasi. Ha, mehnat samarasi. Shu uchun men ular uchun xursand bo'ldim. Avvalambor shu yutuqlar bilan tabriklayman. Bu har bir inson uchun katta yutuq deb, ayniqsa san'atkor uchun. Va ular shu shunaqa yutuqqa ega bo'ldilar va shunaqa davom ettirsinlar. Juda ham yaxshi. Ikrom Ali, bugun birinchi marta ishlashingiz. Ha, ular bilan birinchi marta ishlashim. Qanday bu inson umuman? Menga bilasizmi, to'g'risini aytsam, men chin yurakdan gapiraman. Chunki menga juda ham yoqdilar, sinlar ham yoqdilar, juda ham haqiqatan ham san'atsevar insonlar. San'atsevar, har bir narsaga e'tibor beradigan, qo'ldan kelgancha shu o'zlarining mahsulotlarini chiroyli ko'rsatishga, professional darajada ko'rsatishga harakat qilarkanda, menga juda ham yoqadi shunaqa insonlar, chunki ishlash yaxshi-da ular bilan. Mani qancha dubl olsalar ham rozi bo'laman. Men o'zman misol uchun ko'p dubl olinsa roziman. Shu aynan yaxshi chiqsa bo'ldi. Hozir mana ikkita ijodiy katta oila birlashgan bu yerda, ya'ni Imorat Media hamda Ikrom Ali Sinema.
ikkita medianing eng yaxshi oilalari birlashgan. Shu oila a'zolarini qanday sizlar 30 nafar ishlab yuribdi. Menimcha biz sizni bir chetdan kuzatdik, hamma bilan chiqishga ulgurdingiz, ayniqsa qizlar bilan tez dugona bo'lishingizlarga aziz. Menimcha bu avrada yaxshi. Chunki qizlar ham san'at sevar insonlar. Ishiga bilasizmi, shunchaki qarashmayapti, qo'ldan kelgancha shu ishini yaxshi bajarishga harakat qilishadi. Shunaqa insonlarni juda ham hurmat qilaman. Agar ishini yaxshi ko'rsatishga harakat qiladigan shu san'atsevar qizlarimizga o'zim ham mehr berib, o'zim qanaqadir ilhomlanaman. Shuning uchun juda ham hurmat qilaman shunaqa insonlarni. Yaxshi. Asosiy kuningiz hali oldinda. Charchashlar hali oldinda. Shunchaki uydagi sahnalarda mana birga sizni kuzatdik. Endi ko'chadagi sahnalar, boshqa sahnalaringiz, undan ham qiyin sahnalaringiz endi menimcha boshlanadi. Sizga bugungi kuningizda va umuman kelajak ijodingizda faqat va faqat omadlar tilaymiz. Umuman tinchimasligingizni tinib, tinchimasdan qarz olasiz. Xudo xohlasa albatta niyatlar ko'p. Ilohim shu klipimiz hammaga yoqsin. Chin yurakdan xohlayman, to'g'risi. Chunki har bir chiqayotgan klipimdan, kinodan, o'sha kinomi, klipmi juda ham butun olamga mashhur bo'lsa xursand bo'laman. Dunyo. Ha, chunki biz shu darajaga yetishimiz shart deb o'ylayman. Oskarlarga ega bo'lish. Ha, demak O'zbekistonga Oscar Nasiyaxonni o'zlari olib keladi degan. Xudo xolasa ortaga. Albatta, siz bilan suhbatlashganimizdan juda xursandmiz. Vaqtingiz ayirganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Omad. Rahmat. Biz esa davom etamiz. Azizlar, qarshimizda bosh rejissyor Ikrom Ali. Salom. Va menimcha hamma klip tafsilotlari haqida oldindan bilmoqchi. Bizani ayniqsa xalqimiz juda ham qiziq uchun klip chiqmasdan oldin bilib olish kerak hamma narsani. Shuning uchun qaysi sirlaringizni oshkor qila olasiz, qaysilarini esa yo'q. Iloji bo'lsa, hammasini oshkor qilavering. Katta sir bor. Katta sir, xudo xolasi klip hit bo'ladi. Mana eng katta siri. Foyda. Bu sirni hamma bildi. Hali klip umuman qo'shig'ini tingladingiz va yana g'oya muallifi Dilafruz Ali. Bu safar birgalikda tinglab birgalikda g'oya qildinglar. Yo'q, g'oyani bu 100% Dilafruz Ali qildi klip g'oyasini, chunki bu g'oyaga boshqacha, chunki talab shunaqa bo'lgandiki, o'sha Alisher Zokirov prodyuser Zohirjon Nurmatov tomonidan menga aytdiki, o'rtog'im dedi, aytsam, bu klipni oilaviy mavzuda mana qo'ygan talablarida oilaviy mavzuda yig'latadigan va yoshi katta va kichkinalar ko'radigan bizning mentalitetga to'g'ri keladigan klip qilib berishing kerak dedi. To'rtta shu anaqasini aytdi o'zining talabini. Bu talablarni men Dilafruzga aytdim, keyin Dilafruz bu g'oyani tuzib chiqdi. Shu bilan talabiga qarab oilaviy mavzuda shu 7 yoshdan 70 yoshgacha mana shu hamma anaqasi va shu chiroyli bo'ldi klip. Qo'shiq sizga yoqdimi?
qo'shiq bu qo'shiqni eshitganimga ancha bo'lgan edi. Qo'shiq juda tayyorlanish jarayonida eshitganman. Qo'shiq juda chiroyli qo'shiq bo'lgan. Va xursand bo'ldim shu qo'shiq bizga nasib qilgan ekan klip olish. Bu haqida qisqacha ma'lumot bildik. Endi hammasini aytib qo'ysak, menimcha tomoshabinlar oldindan bilib qolsa, klipni tomosha qilishmaydi. Bilib bo'lishadi. Parcha-parcha taronasiga qaytsak. Xo'p. Bu klip syomkasini o'zingiz demak, bosh rejissyorsiz, menimcha umumiy komandasi bilan birgalikda ishlagan. Parcha-parcha taronasi 3 kun bo'lmasidan, ya'ni 72 soat desak ham, 70 soat desak bo'ladi, 70 soat bo'lmasidan oldin 1 million prosmotr bo'lgan. Ya'ni Alisher Zokirovni shaxsiy YouTube'dagi kanallari orqali, yana bir qaysi turkka mashhur kanallar, ularning tayyor podpischiklari orqali harakat qilib 1 millionda prosmotr qilish emas, balki o'zlarini kanallarida qanday bu 1 million prosmotr 3-chi kun bo'lmasidan oldin menimcha yaxshi kutib olishdi. Bunga qanaqasiz? Fikrlaringiz? Xudo xolasa Alloh shunaqa bir nasib qildi, shunaqa rekord urishi, bu ham bir rekord bo'ldi O'zbekistonda. Bir chiroyli klip bo'ldi. Klipda hamma narsa joy-joyida bo'lgani menimcha qanaqadir bir chiroyli bo'ldi-da. Avvalambor Xudo bo'lsa, masalan klipda klip g'oyasi chiroyli bo'ldi. Klipni nima desa bo'ladi? Syomka jarayonlari, klipga tanlangan aktyorlar hammasi joyida bo'ldi va undan tashqari qo'shiq juda bir chiroyli qo'shiq bo'ldi. Xonanda tomonidan ijro qilingan ijro chiroyli bo'lgan. Umuman postanovka, u klipga kelgan nima desa bo'ladi? Promotionlar, umuman hamma jamoada, masalan, rejissyor, aktyor, ssenarist, operator, prodyuser, administratorlar, xudojniklar, masalan, yordamchilar hamma tomonlama klipda ideal ishlandi. Shunaqa darajada ideal bo'ldi, men xursand bo'lganim. Har bir klipda prosmotr bo'lganda, prosmotrimizda kommentlarda baribir bitta ikkita bo'lsa ham yomon izohlar bo'lar edi. Bu klipga qanaqadir men xursand bo'ldim, yomon izohlar juda kam yo'q ham desa ham bo'ladi. Xo'p, endi bugungi masalaga o'tadigan bo'lsak, bu klipda bir savol bor. Klipida personajlarga keladigan bo'lsak, shu personajlarga demak siz Sevara Soliyeva va Asror Hamidovni ko'rdingiz. Nimaga asoslanib siz Sevara Soliyeva va Asror Hamidovni bu klipda ko'rdingiz? Yo'q, bu kim aytdi? Men Sevara Soliyevani olamiz. Yo'q, bu maslahat bilan bo'ldi. Maslahat qilib bir aktyor, aktrisalar, bu aktyor bizda aniq bo'lgan edi, chunki Asror o'zimizni do'stimiz Hamidov va oldin birgalikda ko'p ijod qilganmiz Asror bilan mana shu kliplarda. Ayni Alisher Zokirov klipida juda ko'p birgalikda ijod qilganmiz. Shuncha Asror bilan o'z niyatimiz bor edi, bitta giroy qilib, Asror bilan bitta klip ishlash niyatimiz bor edi. Shu niyatni Xudo xolasi mana amalga oshirdik. Asrorga partner sifatida biz juda ko'pchilikni variant ketadilar. Mana ichida Bahora Arslonova bor edi, Sevara Soliyeva, Shahlo Temirova, Rayhon degan qiz. Xullas, ko'p edi variantlar. Shu variantlarni ichidan Sevara Soliyeva tabiiyligi bilan bizga yoqdi, maslahat qildik. Masalan, boshqa ko'pchilikka nisbatan Sevara Soliyevada tabiiylik bor. Masalan, makiyaj deysizmi yoki aktyorlik deysizmi, aktyorlik qobiliyati deysizmi, ijrosi, hamma tomonlama Sevara bizga tabiiylik ham, Sevaraning zo'r tarafi yoshligi ham, kattaligi ham yoqadigan aktrisa, sevimli aktrisa, tomoshabin yoqadigan degan sevimli aktrisa. Bir xil aktrisalarimiz bor, faqat yosh auditoriyaga yoqadi, katta auditoriya qabul qila olmaydigan. Yoki katta auditoriya qabul qiladi, yoshligi yoqmaydigan aktrisalarimiz bor. Bu qiz 7 yoshdan 70 yoshgacha o'zini muxlisini orttirib olgan, o'shancha Sevara Soliyevada oxiri qoldi bu variant. Demak, tanlov va umuman personajiga yaqin inson sifatida qabul qilindi. Albatta, Xudo xolasi Sevara Soliyevada Asror Hamidov partnyorligida bo'lgan ijrosizlik yo'qadi Xudo xolasi. Shu. Demak, rahmat. Biz siz uzatishda davom etamiz. Bilgan bilmagan joylarga omad. Alisher Zokirovga va uni jamoasi, xonandamizga, mana prodyuseri Zohidjon Nurmatov va uni jamoasi, Alisher Zokirov administratorlar hammasiga Imorat Media umuman omad tilaymiz. Biz har doim bir yerlikda hamkorlikda ko'p ish qilamiz. Xudo xolasi kelajakda yanada hamkorligimizda sizlarga yaxshi mahsulotlar tilaymiz. Motor!
Yes. Natalie, okay, get it. Yana bir marta hammaga salom va biz eksklyuziv intervyularimizni davom ettiramiz. Qarshimizda esa ajoyib ssenarist, go'zal, latofatli sportsmen, xonanda. Qo'shimcha gapiradi, mana shunday ajoyib insonimiz qarshimizda o'tiribdi. Demak, g'oya muallifi hamda ssenariy muallifi Dilafruz Ali. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalay gapi? Zo'r. Zo'r? Aldosiz? Yo'q, yaxshi. Ertalab oltiran turgan odamni yaxshi gapirib bo'lishi mumkinmi? Syomka ketida, mana syomka dam yo'q, yaxshi. Ketma ket. Film orasida bo'ldi menimcha. Filmda tanaffus berishdi, mazza xursand bo'ldi, tanaffus berdi. Kliplar va siz ishlashda davom etyapsiz. Juda yaxshi. To'g'ri. Mana ssenariy yozyapsiz. Ssenariy yozyapsiz. Demak, mana shu bir savol bor. Masalan, aniqda ssenariy yozyapsiz. Ssenariy yozayotgan vaqtingiz qaysidir aktyor yoki aktrisani tasavvur qildingizmi? Chunki o'zi siz oldindan ko'rasiz klipni. Ha, albatta, tasavvur qildim. Aktyor boshini aytib qo'yishdi menga, shu odam uchun yozasan deb. Asror ekani aytishdi. Asror ekani aytishgandan keyin xayolimga tasavvur qildim-da, shu odamga tushadi deb shu ideyani qildim. Qizga 3 variant aytishdi menga. Bahora Arslonova, Sharlo Temirova, Sevara Soliyeva deyishdi. Men bittada Sevara Soliyeva tushadi dedim. Mana chaqirishdi, o'zlari ham rozi bo'lib, ideya yoqib keldilar. Xudo xolasi zo'r o'ynab beradilar, ishonaman, chunki Sevara Soliyeva juda ham mahoratli aktrisa. Dilafruz Ali. Demak, bosh rejissyorimizni ham eng yaxshi yordamchilarisiz, ham doim bir kishining ham komanda a'zosisiz, ham singlisiz. Ham ustozim. Ham ustoz. Oh, yaxshi. Demak, aka bilan ishlash qiyin emasmi? Juda ham yaxshi, bir-birimizni tushunib, bir-birimizga yordam berib. Bu kim xafa qilsa, yezdicha yonimda Ikrom Ali bor. Ikrom xafa qilsa, men borman. Xudoga shukr. Kiga bir qanaqa vaziyatda kiga bir bo'ladi. Men boshqa rejissyorlar bilan ishlamasam kerak, lekin takliflar bo'libdi. Endi tan olaman, ishlayman. Ну, menga faqat Ikrom bilan ishlash. Yaxshi. Albatta, oila a'zolari bilan ishlash. Har kim yaxshi. Mana kamerachi operator akamiz ham oila a'zoyim bo'lganda, yana ham chiroyli qilib olardilar. Xo'sh, keyingi savolga o'tamiz. Umuman klip, umuman xonanda. Umuman, nafaqat Ikrom Ali sinema jamoasi. Endi Imorat Media jamoasiga o'taylik. Mana shu yerdagi jamoa a'zosi Alisher Zokirov. Xonanda sifatida. Qanday sizga? Yoqadi, yoqmaydi? Alisher Zokirov avvalo inson sifatida juda ham yaxshi odam, juda ham yaxshi inson. Xuddi akamdek bo'lib ketganda, chunki ancha yildan beri taniyman. Xonandaliklariga kelsak, menimcha uncha-munchasini o'tib ketsalar kerak, chunki ovozlari haqiqiy ovozda. Jonli ijroda hech qachon uyaltirib qo'ymanglar. Men Alisher akaga har doim omad tilayman. Zo'r xonandalar. Qoyil, juda ham qattiq yaxshi ko'rayapsiz. Hurmatim cheksiz. Yaxshi. Endi sizni qanaqa gaplaringiz bor? O'zingizni shaxsiy misolchi tomoshabinlarga yoki Imorat Media xodimlariga. Avvalo Imorat Media-ga mana mana shu Alisher akani, mana shu Jasur akani, mana shu ko'tarilishlarida, mana shu ijodiy parvozlarida yordam berayotgan Zohidjonga avvalambor omad tilayman. Har doim charchamasinlar prodyuserlik qilishdan. Juda ham zo'r, o'zlari ham yaxshi insonlar, shuning uchun mana barakali bo'ladi deyishlari har doim. Konsertlar berishdi, zo'r o'tdi. Xudo xolasi sizlarga omad tilayman. Alisher akamga ham, Jasur akaga ham omad tilayman. Muxlislarga ham, o'zimizdan jamoamizga ham omad. Xudo xolasi zo'r narsa bo'ladi, sizlarga yoqadigan aytamiz. Fikrlaringiz uchun alohida rahmat. Siz bilan yana ish jarayonini kuzatamiz, chunki bular biza shu mo'ralab yuramiz. Hech kim ko'rmayotgan joylar narsalarni kuzatamiz. Shuning uchun demak, Dilafruz Aliga omad, bizga esa omad. Bizga qoladi.
Ana deyman ki eksklüziv intervyularımızda devam ettiriyapmız. Karşımızda acayip aktör, ham aktör, ham illüzyonist. Xullas bu yo'l yo'riqlar yo'llar bo'yicha umuman tugamayotgan, to'xtamayotgan, tinimsiz ijod qilayotgan eng omadli insonlar menimcha 2019-yilni zo'r bo'ldi. Eng omadli aktyorlarimizdan desak mubolag'a bo'lmaydi. Butun 4 ta kanalda mana asrorlar kana ko'rib turibmiz. Hozir mana qarshimizda kayfiyatlar qalay? Kayfiyatlar zo'r. Hozir bu yoqqa kirib o'tishimda oldin bitta epizodni oldik. Asosan qiyin epizodlardan biri. Axir nima deydi? Xullas qiyin. Shunaqa nima deydi? Bu yerda yig'ib olib yig'iyam emas. Ichizda bor nimani aytib qo'ysam bo'lmaydi ta. Yo'q, azinasi deydi. Hamma aytib ketdi azinasi. Sen azinasiz kelib turasan. Azinasi azinasiz bo'ladi. Bu yerda hozir bu epizodda kiryoyasan. Kiryoyatda shunaqa yig'ibman. Shunaqa yurganman berilib ketganimdan shu qo'llarimni kesib qavarib ketdi qo'llarim. Qarang, shunaqa endi u yog'ini o'zingizlar topasizlar endi. Shunaqa qiyin sahnalardan biri bo'ldi. Terlaganida mana ventilyator tagida o'tirib va ukam bilan samimiy, ko'ngli toza, zo'r insonlardan biri. Mana shu reklamalar ham vaqt topdi. Hop, keyingi maqsadga o'tamiz. Siz personajingiz haqida tanishib o'tdingiz. Personajingiz bilan tanishib o'tdingiz. Asror hamda Uyigit. Ular bir-biriga yaqinligi bormi yo'q? Yaqinligimiz bugun u bo'lib yashaysiz. Yo'q, yaqinligi umuman yo'q, yaqinligi umuman yo'q. Endi bunaqangi bu personajimga yaqinligi ham bo'lmasin. Chunki bu yerda boshqa personaj endi ko'rsangiz o'zingizlar bilasiz, lekin bu insonni yashab o'tishingiz kerak, shuni his qilishingiz kerak, shuning uchun hozir qiynalyapman. To'g'risini aytsam, lekin klipni yarmidan pulni yig'lab o'taman. Klipni yarmidan pulni yig'ib bo'ladi. Bu yerda aslida aktyorskiy yo'l berilganda ko'p narsa shu zo'r qilib chiqarib berishimiz kerak. O'zim ishonib o'ynasam, qolgan zrichlar ham buni yaxshi qabul qilishadi. Shunga harakat qilyapman. Endi tasavvur qiling, mana men o'sha personajman. Siz esa Asrorbeksiz. Siz o'zingizda hozir men personajman. Mana shu personajga nima gapirgan bo'lardingiz? Mana qarshingizda o'tiribdi shu personaj egasi. Yo, bu nima qarang, bu personaj unaqa yomon inson emas. Bu yerda nimaga men bu personajda hayotim o'xshamasligini xohlayman. Klipni ko'rganingizdan keyin biror narsa aytib qo'ysam qiziq qolmaydi. Bu personajni lekin ko'rayotganda boshida yomon deb o'ylashadi. Lekin hamma narsa oxirida ochiladi, shuni so'ra. To'g'ri, biz ham ozgincha o'qidik, boshida mana juda ham yomon ko'rib ketdim, bor sizni. Kelib Asrorga ham yomon ko'rib qolaman shekilli. O'zi ko'pincha bilsangiz faqat anaqa ko'rinishim yomonmi yo ko'zim shunaqa ko'p yomon rollarni mana lekin o'zi qundoq aktyorlar ko'p aktyorlar parallelga yaxshi o'ynashadi, demak qundoq bo'lsa jiddiy bo'lsa qundoq yaxshi o'ynaydi. Shuning uchun qanaqa umuman endi alohida kelib to'xtalamiz. Imorat media loyihasi Alisher Zokirovga qanday xonanda va unga qanday so'zlaringiz, qanday omad tilamoqchisiz ekan deyman. Alisher aka bilan eskidan tanishmiz, bir o'yinchi bo'ldi. Yaxshi inson, samimiy sizlar tomon. Yaxshi insonlar bo'lgan yaxshi, chunki atrofingizda qancha yaxshi insonlar bo'lsa, shuncha energiya olasiz ulardan. Kislorod tozaroq bo'ladi. Ha, tozaroq bo'ladi. Qancha yomon inson bo'lsa, shunga qarab orqaga ketarasiz. Demoqchi bo'lganman, Alisher aka zo'r inson. Ijodlari ham zo'r. Xullas Alisher aka sizga omad tilayman, yana to'xtamayman. Avvalambor to'xtamang, faqat Allohga tavakkal qilib, faqat olg'a yuring aka. Kelajagingiz porloq, hammamizga kelajagimiz porloq bo'lsin ilohim. Maqsadimizga erishaylik. Niyatlaringiz uchun, suhbatingiz uchun, ajratgan vaqtingiz uchun rahmat. Va biz davom etamiz. Bir savol bor dunyoda. Baxtlimisiz deydilar. Yarim dunyo g'avoda. Yuragini yeydilar. Bir savol bor dunyoda, farzand bormi deydilar. Bunday og'ir savdoda. Demak, biz eksklyuziv intervyularni davom ettiryapmiz azizlar. Qarshimizda esa ajoyib xushovoz xonanda Alisher Zokirov. Assalomu alaykum.
Biz aynidanda mana shunday savol javoblarni charchamaymiz, lekin siz ketma-ket taronalar, ketma-ket hit taronalar, har bir taronaga bittadan alohida klip, bu charchash qattiq, u oyiga 2 ta klip ham ko'rib qolganmiz. Shu 2 oyda 4 ta klip ham ko'rib qolyapmiz. Bir har tomonlama qizg'in ijod qattiq, shuncha kuch, g'ayrat. Albatta, hozir ijodlarimiz juda ham ko'p, ketma-ket ijodlarimiz yana davrda kutib turibdi. Va bu qatorda shu bir savol bor deb nomlangan tarona qildik. Aranjirovkasi Jasur Badalbayev, g'oyasi o'zimga tegishli, she'r muallifi Mirzo Karimga tegishli va har doimgidek prodyuser Zohidjon Nurmatov boshchiligida. Juda ham yaxshi. Endi biz bu qo'shiq mahsulotiga keladigan bo'lsak, bu qo'shiq sizni aniq bir maqsadli qo'shig'ingizdan biri bo'ldimi yoki shunchaki mana shu qatordan yana bitta qo'shildi bo'ldi tarona degan bir fikr bo'ldi? Yo'q. Bu bir savol bor deb nomlangan tarona to'g'risini aytsam, o'zimga juda ham o'zim ta'sirlanib tinglagan taronam va bu taronaga ham klip olishni o'zim bir niyat qilib yurgandim. Prodyuserimiz Zohidjon shunaqa klip olish rejalarini boshlasak degan taklifni aytganda juda ham xursand bo'ldim. Nimagaki bu tarona o'zimga ham yoqqan tarona. Xudo xolasa bu taronamiz muxlislar e'tiboriga havola qilamiz va yoqadi degan umiddamiz. Parcha-parcha qo'shiq juda ham katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Ayniqsa aniq bir kanallarni aytib o'tirmayman, 5-6 ta kanallar o'zining Instagram sahifasiga joylashtirdi. Agar ko'rgan bo'lsangiz, xabarizmonni bir kuzatib boring. Ular joylashtirishdi, mana shu kanallar joylashtirishdi va tomoshabinlarning fikrlarini bilishdi. Negativ fikrlar nimagadir juda ham kam. Albatta, endi bu parcha-parcha taronasi to'g'risini aytganda men o'ylamagandim. Bunaqa darajada bo'ladi deb o'ylamagandim. Bu taronani har doimgidek Zohidjon do'stimiz tanlab shu qo'shiqni aytasan deb taklif berganda, to'g'risini aytganda qo'shiq boshida o'zimga uncha ma'qul kelmagandi va keyin qaradik, mana Zohidjonni tanlovi yomon chiqmadi. Allohga shukr, mana o'zini muxlislarni hozirgi kunga kelib topib bormoqda. Ketma-ketlik va ketma-ket taronalarni muvaffaqiyatli chiqishi, ya'ni Malika, Malikamdan so'ng parcha-parcha ketma-ketlik muvaffaqiyat, undan oldin ham muvaffaqiyat kuchli bo'lgan. Endi men eng yaqindagisini aytyapman sizga. Malikamdan so'ng parcha-parcha uni davom ettirdi muvaffaqiyatini, yana ham oshirdi. Keyingi taronamizga nafaqat davom ettirdi, yana aytish mumkin, u ancha oldinga tortdi bu parcha-parcha taronasi juda ham Malikamga qaraganda parcha-parcha taronamiz o'zi o'sishi juda ham katta bo'ldi. Buni albatta biz o'sha zahoti hamma Instagram sahifalarida ko'rganimizdan ma'lum bu narsa, gap isboti. Endi xo'sh, bu o'zingizni, jamoangizni bilamiz, ya'ni Imorat Media'ni. Endi Ikrom Ali Siyima bilan. Bir menimcha juda ham ko'p bog'lanish bo'lgan Ikrom Ali Siyima bilan. Bu nima ta'siri? Ular yaqin do'stingizmi yoki ularning ishlari yoqadimi yoki qaysi tomonlama mana biz aniq bir javob chunki hali olmaganmiz. Nima uchun ko'p ishlash aynan Ikrom Ali Siyima bilan bo'ladi? Ikrom Ali bilan ishlashimiz sababi bilasiz, Ikrom Ali ommabop xalqni dardini chiqarib bera oladi deb o'ylayman. Shuning uchun Ikrom Ali olgan kliplari kuzatib borsak juda ham bir e'tiborsiz qolmaydi. Chunki xalqni dardini va nima hozirgi davrda nima muammolar, hamma muammolarni yechimini shu klip orqali havola qilishga harakat qiladi Ikrom. Shuning uchun Ikrom Ali klip olgan kliplari yaxshi promotor bo'ladi deb o'ylayman. Biz Alisher Zokirovni jiddiy tarzdagi qo'shiqlarini, ya'ni qanday hech Alisher Zokirovni pozitiv narsasini hali ko'rmadik. Menimcha Alisher Zokirov bu haqda hali o'ylanmoqda.
pozitivni yumorga boy nimadir chiqarish Alisher Zokirovda niyat bor. Misol uchun aynan yumorga qaratilgan qo'shiq va klip. Unday rejalarimiz ham bor. Albatta yaqinda mana inshaalloh xudo xolasa yaralab deb nomlangan tarona o'zgacha uslubda umuman unaqa uslubda ishlamaganman hali. Xudo xolasa yumorga yaqin. Endi tayyor bo'lsa ko'ramizmi? Xudo xolasa shu yaralab deb nomlangan taronamiz ham o'zgacha uslubda deb ayta olaman, chunki unday janrda ishlamaganman. Demak, Alisher Zokirov o'z muxlislariga bir xillikni emas, balki har xillik va har bir yo'nalishdan o'ziga xos muxlislariga sovg'alar tayyorlab qo'ygan. Inshaalloh. Biz uni kutsak bo'ladi, albatta. Chunki jiddiy mavzularga qo'l uradigan Alisher Zokirov yumor yo'nalishida ijod qilib ko'radimi, yo'qmi degan savolga menimcha tomoshabinlarimiz javob olishdi. Demak, ularni vazifasi faqat kutish, qiziqish va sizni kuzatishda davom etish. Albatta, kuzatib boring, ijodimizni sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Suhbatingiz uchun rahmat. Biz esa davom etamiz. Qani ketdik. Aziz muxlislar, mana bugun mana chin do'stim Alisher Zokirovni bir savol nomli qo'shig'iga klip suratga olinmoqda. Mana ko'rib turganingizdek, klip podgotovkasi ketmoqda, klip jarayoni ketmoqda. Ushbu qo'shiq shaxsan menga juda ham yoqadi, chunki ko'nglimdan joy olgan qo'shiqlardan biri. Sizlarga ham juda ham ma'qul keladi, chunki bu butun va yoshlar va katta auditoriyani egallagan qo'shiq hisoblanadi. Buni premyerasi 1-avgust kuni bo'lib o'tadi. Barchamiz 1-avgustni kutib bormoqdamiz. Juda ham qiziq klipda juda ham qiziq voqealar o'ylangan. Ikrom Ali do'stimiz tomonidan olindi ushbu klip. Eng qiziq joyini aytaman. 40 kunlik Ali ismli chaqaloq aktyor do'stimiz bunda namoyish qildilar. Ilk qadamlarini tomosha qilasiz. Alisher do'stimga faqat omadlar tilab qolaman. Ikrom Ali, nomer 1. Ona bormi dedilar. Yarim dunyo judodan. Yuragini yeydilar. Yuragini yeydilar
bir savdoda yuragini yeydilar. Ishora, ishora, ko'rmaysiz. Olay yuz beradi.